Assalomu alaykum hurmatli talabalar, qurilish mexanikasi fanidan navbatdagi mavzuni boshlaymiz. Silkiga qaragansizlar, bugun ikkita darsimizda, xudo xohlasa hozir bir dars o'tgandan keyin yana 12 soat 12 da yana bitta darsimizni o'tkazib yuboramiz. Demak, bugungi mavzumiz tartib noaniq ramalarni ko'chishlar usulida hisoblash mavzusida bo'ladi. Deb darsimizni quyidagi reja bo'yicha olib boramiz. Demak, birinchi ko'chishlar usulining mohiyati, ko'chishlar usulini asos sistemasi va kanonik tenglamalar sistemasi to'g'risida gaplashamiz. Demak, avvalgi darslarimizdan ma'lum, sizlar bilan mana ikkinchi yo uchinchi haftadirki statik noaniq sistemalarni hisoblash usullari to'g'risida gaplashyapmiz. Avvalgi darslarimizda ko'chishlar usuli to'g'risida gaplashgandik, ana endi bugun ko'chishlar usuli to'g'risida sizlar bilan gaplashamiz. Endi o'sha ma'lumki o'sha statik noaniq ramalarni kuchlar usulida hisoblaganda noma'lumlar sifatida ortiqcha bog'lanishlarni qabul qilganmiz. Endi ortiqcha bog'lanishlarni qabul qilib olgandan keyin ularni aniqlab olganimizdan keyin egiluvchi moment, bo'yla kesuvchi kuch hamda bo'ylama kuch epyuralari nima qilardik? Osonlik bilan qurib, ular orqali ko'chishni aniqlash imkoniyatlariga ega bo'lardik. Ana endi bu masalani biz boshqacha yo'l bilan ham yechishimiz mumkin ekan, chunki avval ko'chishlarni aniqlab olib, ana undan so'ng o'sha ramani ixtiyoriy kesimidagi egiluvchi moment, ko'ndalang kuch hamda bo'ylama kuch epyuralarini qurib olish imkoniyatiga ega bo'lar ekanmiz. Aynan statik noaniq ramalarni ko'chishlar usulida hisoblashda shunday usuldan foydalaniladi. Xo'p, demak bu usulga ko'ra, demak kuchlar usulida noma'lumlar sifatida ortiqcha bog'lanishlar yoki ortiqcha zo'riqishlar qabul qilinadigan bo'lsa, kuchlar usti ko'chishlar usulida demak ramani tugunlaridagi chiziqli va burchakli elastik ko'chishlar nima qilinar ekan, qabul qilinar ekan. Endi ko'chishlar usulida quyidagi farazlarga asoslanamiz. Demak, 2 va undan ortiq sterjenlar kelib tutashgan ramani bikir tuguni bir xil burchakka buriladi deb faraz qilamiz. Mana yuqoridagi masalamizda ko'rayotgan bo'lsalaring, ramani mana bu nuqtasiga P kuchi ta'sir etyapti. P kuchi ta'siridan ramani mana bu qismi ham, bu qismi ham, mana bu qismi ham nima bo'ladi? Deformatsiyaga uchraydi, ya'ni egiladi. Aynan shu egilish nuqtalaridan ularga urinma o'tkazadigan bo'lsak, demak shu urinmalarimiz ramani dastlabki holati bilan bir xil nima hosil qilar ekan, burchak hosil qiladi. Aynan shu burchaklar bir xil burchakka buriladi, ya'ni bular bir-biriga teng deb faraz qilib olar ekanmiz. Keyingi yana asosiy qabul qiladigan farazlarimizdan biri rama deformatsiyalarini hisoblashda kesuvchi kuch va bo'ylama kuchni ta'sirini hisobga olmay turamiz. Chunki o'sha avvalgi darslarimizda mod formulalaridan ham ko'rgandik, ko'chishlarni aniqlayotganimizda asosiy ko'chishlarning 95%ini egiluvchi moment hal qilganligi uchun bu kesuvchi kuch va bo'ylama kuchlarni ta'sirini hisobga olmaganmiz. Demak, ko'chishlar usulida ham bularning ta'sirini hisobga olmas ekanmiz. Ana undan keyin yana qaror qabul qiladigan asosiy farazlardan bittasi deformatsiya natijasida tugunlar orasidagi masofa nima bo'lmaydi, o'zgarmaydi deb qabul qilar ekanmiz. Mana masalamizga qaranglar, mana bir ramamizdagi deylik bitta tugun, mana bu ikkita tugun orasidagi masofa, demak kuch ta'siridan deformatsiyalangandan keyin ham ularni orasidagi masofani biz nima qiladi, o'zgarishsiz qoladi deb qabul qilib olar ekanmiz ko'chishlar usulida. Ana undan keyin yana bitta to'rtinchi qabul qilayotgan cheklovimiz farazimiz, demak burchak kichik bo'lganligi sababli uni tanginisini, aynan burchakning tanginisini shu burchakning o'ziga nima deb olamiz, teng deb olamiz. Mana tanginis fi barobar fi, chunki kuchi ko'chishlarni aniqlayotganimizda keyinchalik bu burchaklarni tanginisidan foydalanishimizga to'g'ri keladi. Matematikadan sizlar hammalaring yaxshi bilasizlar, burchakimiz juda kichkina bo'lganda, demak burchakning tanginisini o'zini radian qiymatiga nima bo'ladi, teng bo'ladi. Hisob usullarini aynan mana shu yuqoridagi farazlar asosida olib borar ekanmiz. Ana endi e'tibor berayotgan bo'lsalaring, mana bu to'q shaklimizda ko'rinayotgan rama tashqi kuchlar ta'siridan deformatsiyalanib, uni demak tugunlari ham burchakli, ham chiziqli nimalar ekan, ko'chish olar ekan. Demak, ramani birinchi tuguni deylik si burchakka buriladi hamda gorizontal yo'nalishda mana bu sigma masofaga nima bo'ladi, ko'chadi. Ko'chishlar usulida noma'lum sifatda rama tugunlarini chiziqli hamda burchakli ko'chishlarini nima qilar ekanmiz biz, qabul qilar ekanmiz. Endi ko'chishlar usulida ramani kinematik noaniqlik darajasini quyidagicha aniqlaymiz. Demak, n barobar mb plus nch. Demak, bu joyda mb ramadagi bikir tugunlar soni, nch rama elementlarining chiziqli nimasi, ko'chishlar soni deb atalar ekan.
Ani endi yana yuqorida takrorlab o'tganimizdek, noma'lum deb qabul qilingan burchakli ko'chishlarni MB bilan belgilaymiz. Rama tarkibidagi bukur tugunlar soniga, ya'ni bu teng deb olinadi. 2 va undan ortiq stejellarni mustahkam tutashgan joyini biz bukur tugun deb ataymiz. Mana ko'rayotgan ramamizda e'tibor berayotgan bo'lsalaring, 1-chi, 2-chi, 3-chi, 4-chi tugun. Mana bu 2-chi misolda 1-chi tugun, hop va 3-chi masalada 1-chi hamda 2-chi tugunlarimiz bukur tugun deb qabul qilinyapti. Endi sizlarda savol tug'ilishi mumkin. Domla, mana bu misolda 2-chi nuqtada bukur tugunda sharnir yo'q. Bu joyda sharnir bor. Nimaga bukur tugun deb qabul qilinadi? Chunki mana bu sharnirimiz sterjelimizni kesmayapti. Xuddi sterjelni uni yonidan nima qilingan, mahkamlanganligi uchun bukur sifatida nima qilinar ekan, bu ham qabul qilinar ekan. Xo'p, darsimizda davom etamiz yigitlar. Internet masalasida ozgina muammo bo'lyapti. Keyingi paytlarda ham shunaqa bo'lib qolyapmiz. Demak, o'sha yuqorida ko'rgan masalamiz, ya'ni 9-3 shakldagi masaladagi statik noaniqlik darajasini aniqlash bo'yicha bu joyda demak ma'lumotlar berilgan. Endi bukur tugunlar masalasini biz sizlar bilan ko'rib oldik. Endi chiziqli ko'chishlar masalasi qanday aniqlanadi? Chiziqli ko'chish masalasini aniqlashimiz uchun ramani hamma bukur tugunlariga nimalar kiritib olar ekanmiz? Sharnirlar kiritib olar ekanmizda. Shu sharnirlar kiritib olganimizdan keyin quyidagi mana bu ikkita formula asosida demak sharnirlardagi bütün sistemadagi chiziqli ko'chishlarni aniqlaymiz. Demak, aniqlash bo'yicha formulamiz, demak, n chiziqli 2kishi minus sst, bu yerda 2kishi o'sha ramaga biz kiritgan bukur tugun sharnirlarning soni, demak, s rama sterjellarining soni, sst ramani bog'lanishlari nimasi sonini ifodalar ekan. Demak, umumiy xulosa qilib aytadigan bo'lsak, bukur tugunlarni biz o'zimiz vizual ravishda ko'rgan holatimizda sanab olar ekanmiz, chiziqli ko'chishlarni quyidagi formula asosida nima qilamiz, aniqlaymiz. Bu formulani Chibish formulasining ekvivalenti deb qaraladi. Avvalgi darslarimizda sistemalarning erkinlik darajasini aniqlashda ham shunga o'xshash formulalardan nima qilganmiz, foydalanganmiz. Ana endi mana bu quyidagi keltirilgan misol sifatida yuqoridagini qaraymiz. Demak, mana bu sistemamiz umumiy erkinlik darajasini, kinematik noaniqlik darajasini aniqlaymiz. Bu berilgan masala, e'tibor berayotgan bo'lsalaring, 1-chi, 2-chi nuqtada bukur tugunlar mavjud. Demak, bukur tugunlarimizning soni bitta, ikkita. Xuddi yuqoridagi aytganimizdek, endi chiziqli ko'chishlar sonini aniqlash uchun 1-chi va 2-chi tugunlarga nima kiritib olamiz? Sharnirlar kiritib olamiz. Demak, sharnirlar kiritib olib, undagi chiziqli ko'chishlarni yuqoridagi formulaga asosan aniqlaydigan bo'lsak, chiziqli ko'chishimiz bitta bo'lyapti. Demak, bu chiziqli ko'chishda mana bunday tayanch kiritish vositasida nima qilib qo'yar ekanmiz? Cheklab qo'yar ekanmiz. Boshqacha qilib aytadigan bo'lsak, ko'chish usulida ko'chish usulida noma'lumlar sifatida ko'chish usulida noma'lumlar sifatida biz ortiqcha zo'riqishlarni qabul qiladigan bo'lsak, kuch usulida kechirasizlar. Ko'chish usulida demak noma'lumlar sifatida kiritiladigan o'sha bukur chiziqli ko'chishlarni qabul qilib olamizda, mana shu ko'rinishda asos sistemalarni nima qilib olar ekanmiz, tanlab olar ekanmiz. Ana endi biz sizlar bilan kuchlar ko'chishlar usulini asosiy sistemasini tanlash masalalarini ko'rib o'tamiz. Demak, yuqorida aytganimizdek, kuch usulida asosiy sistemasi berilgan sistemadagi ortiqcha bog'lanishlarni tashlab yuborish yo'li bilan hosil qilganmiz. Asosiy sistema statik, aniq va geometrik nima bo'lish kerak edi? O'zgarmas bo'lish kerak edi. Ko'chishlar usulida asosiy sistema aksincha ramaga qo'shimcha bog'lanishlar kiritish yo'li bilan hosil qilinadi. Qo'shimcha bog'lanishlar ikki xil burchakli hamda nima bo'lar ekan, chiziqli ko'chishlarga bog'lanishlar ko'rinishida bo'ladi. Demak, rama tugunlarini burchakli ko'chishlarga qarshilik ko'rsatuvchi bog'lanishlarga biz burchakli bog'lanishlar deb ataymiz. Rama tugunlarini chiziqli ko'chishlarga qarshilik ko'rsatuvchi bog'lanishlarga demak chiziqli bog'lanishlar deb ataymiz. Mana ko'rayotgan masalamizda 1-chi tugunimizga demak hali bog'lanish kiritilgani yo'q. Demak, tashqi kuchlar ta'siridan demak bu tugunimiz nima bo'lyapti? Ko'chyapti. Endi shu ko'chishni oldini olish uchun biz mana shu joyga nima qilib qo'yapmiz? Bitta hop burchakli bog'lanish kiritib qo'yapmiz. Shu bog'lanishni kiritishimiz natijasida aynan mana shu nuqtadagi ko'chish endi nimaga teng bo'ladi? 0 ga teng bo'ladi. Endi chiziqli ko'chishni oldini olish maqsadida demak mana bu bog'lanishga bitta qo'shimcha nima qilib qo'yapmiz? Sharnir kiritib qo'yapmiz. Sharnirli qo'zg'aluvchan tayanch. Aynan bu tayanchimiz orqali ramani aynan shu qismini, ya'ni ikkinchi tugunini chiziqli ko'chishni nima qilib qo'yar ekanmiz? Cheklab qo'yar ekanmiz.
Endi ramaga qo'shimcha bog'lanishlar kiritish natijasida ramalarimiz alohida bir oraliqli statik noaniq balkalarga nima bo'lib qolar ekan, ajralib qolar ekan. Bu statik noaniq balkalarni yechish usulini bilan biz sizlar bilan usulida tanishganmiz. O'sha usulga asosan alohida demak ramalarimiz uchun kuch usulidan foydalanib turib, eguvchi moment hamda boshqa epyuralarni qurib olib ishlarimizni davom ettirishimiz mumkin bo'ladi. Endi kuchlar usulini kanonik tenglamalarini tuzish bilan gaplashamiz. Undan oldin mana bu sistemamizni statik aniqlanmaslik darajasini aniqlash masalasini bir ko'rib o'taylik. Aynan mana bu sistemamiz necha marta statik noaniq? Shunga javob beramiz. Statik noaniqlik darajasini aniqlash uchun sistemadagi bikir tugunlarni sonini sanaymiz. 1 2 3 4 5 6. Demak, bu degani bikir tugunlarimizning soni 6 ta. Endi undan tashqari sharnirlar kiritishimiz natijasida mana bu tugunimiz gorizontal ko'chishi mumkin, bunisi gorizontal ko'chishi mumkin, mana bu tugunimiz vertikal ko'chishi mumkin. Chiziqli ko'chishlarimizning soni jami nechta bo'lyapti? 3 ta. Bikir tugunlarga qo'shadigan bo'lsak, bikir tugunlarga. Endi bu sistemamiz umumiy kinematik noaniqlik darajasi 9 ga teng bo'ladi. Endi yana shu narsani e'tibor beraylikki, misol uchun kuch usulida static kuch usulida static noaniqlik darajasi degan tushunchamiz bor edi. Kuch usulida kinematik noaniqlik darajasi tushunchasi, bular bir-biridan farq qiladigan tushunchalar. Bu degani kuch usulida necha marta statik aniqmas bo'ladi degan masala, kuch usulida shunchalik kinematik aniqmas bo'ladi degani emas. Bular bir-biridan farq qiladi. Demak, masala kuch usulida boshqa statik aniqmaslik darajasiga, kuch usulida umuman boshqa kinematik aniqmaslik darajasiga ega bo'ladi. Ana endi ikkinchi masalamizda, demak, aynan mana shu kiritilgan sistemamiz uchun asosiy sistemani tanlash masalasini ko'rtiyapmiz. Asosiy sistemani tanlash masalasini yuqorida men sizlarga qisqacha tushuntirib berdim. Demak, bikir tugunlardagi burchakli ko'chishlarni, tayanchlarni kiritish orqali cheklab qo'yamiz. Chiziqli ko'chishlar sodir bo'ladigan tugunlarga qo'shimcha tayanchlar kiritish orqali nimani qilar ekanmiz? Chiziqli ko'chishlarni cheklab qo'yamiz. Natijada bu sistemamizni o'zi ham burchakli ham chiziqli ko'chishlar cheklangan sistemaga aylanib qoladi. Mana bu sistemaning nomi kuchlar ko'chishlar usulining asosiy sistemasi deb ataladi. Yana bir narsaga e'tibor beramiz. Misol uchun kuchlar usulida asosiy sistemani bir necha ekvivalenti bo'lishi mumkin-da. Ularni biz ekvivalent sistema deb atardik. Ularning ichidan o'zimizga eng maqbul bo'lgan yechimi, oson bo'lgan usulni tanlab olardik. Ko'chishlar usulida unaqa emas. Ko'chishlar usulida asosiy sistema faqatgina bitta ko'rinishda bo'ladi. Endi ayrim tayanchlarni, chiziqli tayanchlarni joylashiga nisbatan sal bir-biridan farq qilib qolishi mumkin, lekin ma'no jihatidan ular ham bir xil bitta yo'nalishdagi cheklovlarni nima qilar ekan, qabul qilar ekan. Yana takrorlab aytaman, demak, ko'chishlar usulida asosiy sistemani bikir tugunlarga o'sha burchaklarni burilishini cheklovchi hamda chiziqli ko'chishlarni oldini oluvchi nimalarni tayanchlarni kiritish orqali asosiy sistemani tanlar ekanmiz. Ana endi sizlar bilan ko'chishlar usulini kanonik tenglamalar sistemasini tuzish masalasidan gaplashamiz. Demak, kanonik tenglamalarni tuzish qoidasi berilgan sistema bilan asos sistema orasidagi farqni yo'qotishga nima qilinar ekan, asoslanar ekan. Endi asos sistemalar bilan berilgan sistemalar qo'shimcha bog'lanishlari borligi tufayli bir-biridan farq qiladi. Endi ma'lumki, burchakli bog'lanishlarda reaktiv moment, chiziqli bog'lanishlarda esa reaktiv nimalar hosil bo'lardi, kuchlar hosil bo'ladi. Reaktiv moment va kuchlarni nolga tenglashtirish mumkin. Shunaqa imkoniyat mavjud. Buning uchun qo'shimcha bog'lanishlarga berilgan sistemada vujudga keladigan miqdorda chiziqli va burchakli ko'chishlar nima qilar ekanmiz, berar ekanmiz. Burchakli va chiziqli bog'lanishlardagi reaktiv moment va kuchlarni inkor etish ko'chish usuli kanonik tenglamasini nima qilar ekan, asosini tashkil qilar ekan. Bu degani nima degani? O'sha ramamizni bikir tugunlari qandaydir kuchlar ta'siridan qandaydir burchakka buriladimi? O'sha burilish burchaklarini yakunda qo'shib chiqadigan bo'lsak, baribir umumiy burilish burchagimiz nimaga teng bo'ladi? 0 ga teng bo'ladi. Aynan mana bu yuqoridagi quyidagi yozilgan tenglamalarimiz mana shu ko'rinishda berilyapti. Demak, R1 barobar 0, R2 barobar 0 quyida yozib qo'yilgan. Demak, R1 bilan R2 qo'shimcha bog'lanishlarda tashqi kuchlar hamda bog'lanishlarning burchakli va chiziqli ko'chishlar natijasida hosil bo'ladigan reaktiv moment va reaktiv kuchlarni algebrik nimasi yig'indisi hisoblanar ekan. Endi tuzilgan tenglamalar soni berilgan ramani kinematik noaniqlik darajalari soniga teng bo'ladi. Avval darslarimizda ham ko'rib o'tganmiz, kuch usulida ham, demak, kuch usulida kanonik static aniqmaslik darajasi nechiga teng bo'lsa,
Uni shu masalani yechish uchun kanunik tenglamalar soni ham xuddi shunday bo'lgandi. Ko'chishlar usulida ham shu masalani klimatik noaniq darajasi nechaga teng bo'lsa, kanunik tenglamalar soni ham nima bo'lar ekan, shunga teng bo'lar ekan. Ana endi kanunik tenglamalar sistemasini tuzishda, demak, mana o'sha yuqoridagi ko'rgan masalamiz misolida ko'rib o'tar ekanmiz. Demak, birinchi tugunga qo'yilgan qo'shimcha bog'lanishdan vujudga keladigan to'liq momentlarni R1 hadlardan quyidagi tashkillandi. Quyidagi haddan tashkil topadi. Ya'ni R1imiz barobar R1P plus R1O1 R1O2. Ana endi bularni alohida, demak, yoyib chiqadigan bo'lsak, demak, R1P qo'shimcha bog'lanishda tashqi yuklar ta'sirida vujudga keladigan reaktiv moment ekan. R1O1 birinchi bog'lanish bog'lanishi Z1 burchakka burilish natijasida shu bog'lanishda hosil bo'ladigan reaktiv moment, R1O2 romani 1-2 tugunlarini Z2 masofaga ko'chirish natijasida birinchi bog'lanishda hosil bo'ladigan nima? Reaktiv moment. Aynan o'sha mana biz aytgan yuqorida ta'kidlab o'tgan 9-7 masalamiz hozirgi masala uchun ko'ryapmiz. Demak, o'sha paytda joydagi 1O1 hamda 1O2, 1O1P hamda Z1 kuchlarini R2O1 hamda R1 koeffitsiyentlarini mana shu shaklda nima qilishimiz mumkin, ko'rishimiz mumkin. Xo'p, endi R1O1, R1O2 reaktiv momentlarni birlik ko'chish natijasida vujudga keladigan reaktiv momentlar orqali ifodalaymiz. Hali biz sizlarga aytib o'tgan edim, burchaklarni burilish tangilisi yoki burchaklar juda kichkina bo'lganligi uchun shularda o'ziga nima bo'ladi? Fi burchagining o'ziga teng bo'ladi. Aynan o'sha shartdan foydalanib biz R1O1 hamda R1O2 reaktiv momentlarni nima qilyapmiz? Foydalanib topib olyapmiz. Demak, bu yerda R1O1, R1O2, sizlar matematikadan bilasizlar, doira segmentini yoyni uzunligini aniqlash formulasiga asosan nima qilingan, keltirib chiqarilgan o'sha formula asosida olingan natijalar, aynan shu formulalardan foydalanib biz noma'lumlarni nima qilishimiz mumkin, aniqlashimiz mumkin. Demak, bu joyda R1O1 birinchi bog'lanish bir-birlikka, ya'ni Z1 ga burganimizda shu bog'lanishda hosil bo'ladigan reaktiv moment ekan. Ikkinchi bog'lanishda Z1 masofaga siljitganimizda, ya'ni mana bu joyga chiziqlik o'tish berganimizda, demak, birinchi bog'lanishda hosil bo'ladigan reaktiv momentni biz nima deb atar ekanmiz? 1 2 deb atar ekanmiz. Demak, shu zayilda kanonik tenglamaning koeffitsiyentlarini nima qilib olishimiz mumkin? Oydinlashtirib olishimiz mumkin. Demak, ushbu holatda yuqoridagi yozgan tenglamamiz mana bu quyidagi ko'rinishga keladi. Endi shu tarzda ramamiz ikki marta kinematik noaniq bo'lganligi uchun ikkinchi tenglamani ham nima qilib olamiz? Yozib olamiz. Demak, bu yerda bu ikkalasi birgalikda ikki marta statik noaniq masalan kinematik noaniq masala uchun kanonik tenglamani nimasi tenglamalarini sonini ifodalar ekan. Bular ikkalasi birgalikda kanonik tenglamani hosil qiladi. Endi kanonik tenglamaning ma'nosini men o'tgan darslarda sizlarga aytib bergandim. Kanonik tenglama bu biror bir qonuniyat asosida tuzilgan nima edi? Tenglama edi. Shunday qilib o'sha yuqorida aytganimizdek, kanonik tenglamalar soni ramani kinematik noaniqlik darajasi soniga teng bo'ladi. Agar kinematik noaniqlik darajamiz nechta bo'ladigan bo'lsa, kanonik tenglamalar soni ham xuddi shuncha. Yuqorida ko'rganimizdek, mana deylik, masalamiz 4 marta kinematik noaniq bo'ladigan bo'lsa, kanonik tenglamalar soni ham nechta 4 marta qilib yechib tuzib olamiz. Endi bu kanonik tenglamalarni yechish masalasini sizlar oliy matematikadan bilasizlar. Xohlasalaring Gauss usulida, xohlasalaring determinant usulida, xohlasalaring yoki algebrik qo'shish usulida nima qilamiz? Yechib olishimiz mumkin. Endi albatta tartibi 3 va undan 4 dan oshiq bo'ladigan kanonik tenglamalarimizni yechish tartibi ancha murakkabroq. Biz uni elektron hisoblash mashinasidagi maxsus dasturlardan ham foydalanib yechib olishimiz mumkin. Endi kanonik tenglamalar koeffitsiyentlariga e'tibor beradigan bo'lsak, diagonallar bo'ylab joylashgan koeffitsiyentlar, masalan, R1O1, R2O2, R3O3 hamda R4O4 bular boshqa koeffitsiyentlar deb ataladi. Ya'ni boshqa koeffitsiyentlarimizning indekslari nima? Bir xil. Endi qolgan barcha koeffitsiyentlarimiz yordamchi koeffitsiyentlar deb ataladi. Yana shunga alohida e'tibor berishimiz kerakki, bosh koeffitsiyentlarimiz har doim musbat sonlarni qabul qiladi, 0 dan nima bo'ladi? Katta bo'ladi. Kuchlar usulida ham xuddi shu narsaga e'tibor berganidek, endi yordamchi koeffitsiyentlarchi? Endi yordamchi koeffitsiyentlar bular har xil sonlarni qabul qilishi mumkin. Musbat, manfiy, 0 ga ham teng bo'lishi mumkin.
Endi simmetrik ravishda joylashgan koeffitsientler, ya'ni indekslar o'zaro joylashgan koeffitsientler, buni o'sha avval darslarimizda ham ko'rganmiz, Maxwell teoremasiga asosan ularning miqdori bir-biriga nima bo'ladi? Teng bo'ladi. Deylik, r 1 u 2 koeffitsientni aniqlagan bo'lsak, bu 2 u 1 koeffitsient. Yoki r 1 u 3 koeffitsientni topgan bo'lsak, bu o'z-o'zidan 3 u 1 koeffitsientga nima bo'lar ekan? Teng bo'lar ekan. Mana shu bilan sizlar bilan bugun statik noaniq ramalarda ko'chishlar usulida hisoblash masalasi bo'yicha gaplashdik. Demak, ko'chishlar usuli bo'yicha umumiy tushunchaga gaplashdik. Ko'chishlar usulining asos sistemasi qanday tanlanadi hamda ko'chishlar usulining kanonik tenglamalar sistemasini qanday tuzib olamiz? Shu masala bo'yicha gaplashdik. Endi keyingi darsimizda hali soat yana 12 da bir pastdan keyin boshlanadi. Kanonik tenglamalarning koeffitsientlari va ozod xatlarini aniqlab, ular to'g'ri topilganligini tekshirish masalalari bilan gaplashamiz. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Kimda qanaqa savollar bor? Ustoz.